xabaringiz bor. Koronavirus pandemiyasining mamlakatimiz bo'ylab tarqalishining oldini olish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar olib borilmoqda. Barcha turar joylar, ta'lim muassasalari, davlat idoralari, avtoturargohlar va jamoat gavjum bo'ladigan obyektlarda dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Olmaliq kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining joriy yil 24 martdagi 00353 sonli buyrug'i ijrosini ta'minlash va COVID-19 infeksiyasini bartaraf etish hamda kombinat ishchilarining salomatligini himoya qilish va xavfsizligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar rejasiga asosan uy-joylarni ta'mirlash va ulardan foydalanish boshqarmasi tomonidan ham dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Boshqarma tasarrufidagi 306 ta ko'p qavatli uylar hamda ushbu uylarning 1069 ta uy yo'laklari, ulardagi zina tutqichlari, deraza tokchalari, kirish eshiklari to'liq dezinfeksiyadan o'tkazilib, zararsizlantirilmoqda. Bugungi kunga kelib, ushbu ko'p qavatli uylar va uy yo'laklari 2 marotaba dezinfeksiya qilindi. Bu kabi zararsizlantirish ishlari Olmaliq kon metallurgiya kombinati tasarrufidagi boshqa barcha obyektlarda ham qat'iy va jadal olib borilmoqda. Ijtimoiy obyektlar boshqarmasi dezinfektorlari tomonidan kombinat bog'chalari, sport majmualari to'la dezinfeksiyalandi. Kombinat oshxonalari ham muntazam ravishda har smena oldidan dezinfeksiya qilib kelinyapti. Hozirda dezinfeksiyalash ishlari rejali asosda davom etmoqda. Koronavirus infeksiyasi ilk bor O'zbekistonda qayd etilgandan boshlab Olmaliq shahrida ham sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi tomonidan ichki va shaharlararo yo'nalishli avtotransport vositalari, savdo obyektlari, ta'lim muassasalari va jamoat gavjum bo'ladigan barcha obyektlar, ko'p qavatli turar joylar maxsus vositalar bilan dezinfeksiya qilib kelinmoqda. Olmaliq shahar hokimining topshirig'iga binoan 26 mart kuni shahrimizning Mustaqillikning 27 yilligi mahallasida qad rostlagan 10 yangi uy joylar va ularning kirish yo'laklari, zinalari va ularning tutqichlari Olmaliq shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi hamkorligida to'liq dezinfeksiyadan o'tkazildi. Shahrimizda bu kabi sanitariya tadbirlari muntazam olib borilmoqda.